ham boshlaymiz. Birinchi qisminning mehmonimiz Nasaf jamoasining bosh murabbiyi Ruziqul Berdiyev. Ruziqul aka, avvalambor assalomu alaykum. O'yin haqida qisqacha aytib bersangiz. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Bugungi o'yinda biz ikkinchi raqam bo'lib o'ynadik. Surxon jamoasiga ko'proq to'pni berib, shunga qaramasdan biz bugungi o'yinda raqibga nisbatan ko'proq vaziyat yarata oldik. O'yinda o'zlaringiz guvohi bo'ldinglar. O'sha uchun biz qancha ko'proq himoyalangan bo'lsak ham, bugungi asosiy maqsadimiz g'alabaga erishdik. Har bir uchochka yoki g'alaba jamoamiz uchun juda ham muhim. O'sha uchun bugungi e'tiborimizni ko'proq natijaga qaratib o'ynadik. Hamkasblar, savollaringiz bo'lsa, marhamat. Alaykum assalom. Asosiy bu rejamizda bor edi desak ham bo'ladi, chunki Surxon jamoasini o'zlaring ham yaxshi bilasizlar, to'p bilan o'ynashdi, to'p bilan muomala qilish juda ham yaxshi ko'radi. Biz o'shanga qarab bugungi jamoa o'yinini o'shanga e'tibor qaratgan edik. Qarshi hujumlarda ikkinchi raqam bo'lib yigitlarga shu narsani ta'kidlagan edikki, o'sha Surxon jamoasi to'p bilan muomala qilganda biz keskinroq o'ynab, ko'proq o'sha perixvat qarshi hujumlarga tezroq chiqishimiz talab qilinardi. Ba'zi vaziyatlarda buni amalga oshirdik-ku, lekin ba'zi vaziyatlarda o'sha himoyadan hujumga chiqishda ozgina oqsadik. Buni o'zlaring ham ko'rdinglar. O'sha uchun bu narsa rejamizda bor edi. Asosiysi biz shtrafnoyimiz darvozamizga yaqinda Surxon jamoasini vaziyat yaratishga imkoniyat qoldirmasligimiz kerak edi. Buni menimcha biz amalladik. Bunga o'zlaring ham amin bo'ldinglar. Surxon jamoasida deyarli, agar o'sha hozirgi oxirgi vaziyatda olmasa, deyarli golga yaqqol tortadigan vaziyat menimcha bo'lmadi bugun. O'sha uchun men o'ylaymanki, o'sha siz so'ragan savolingizdagi o'sha rejamizda bor narsani bugun amalga oshira oldik. Yana savollaringiz? Marhamat. Bugun o'yinda Zafarmurod Abdurahmonov ko'rinish bermadi. Uni maydonda bo'lmagan, maydonda ko'rinish bermagani jarohat bilan bog'liqmi yoki rasatdan bog'liqmi? Bu bizda hozir muammoli vaziyatlar bo'lyapti, chunki 4 ta himoyachimiz jarohatda. 2 ta asosiy markaziy himoyachimiz. O'sha uchun Akmal Mazgavoyni orqaga tushirishga biz majbur bo'lyapmiz. Bu ham o'yinimizga ozgina ta'sir qilyapti. Yigitlar safimizga qaytganda biz yanada yaxshiroq, kuchliroq bo'lamiz. Zafar Murod biz bilan 10 kuncha yaqin mashg'ulotlarga qatnashmadi. O'tgan o'yinda Bunyodkor bilan eslaringizda bo'lsa aytgan edim, o'sha o'yin kuni bel og'riq bo'lgani uchun kecha safga qaytdi, lekin biz tavakkal qilmadik bugungi o'yinga uni jalb qilish. Sabab shu, yengil jarohati bor, u davolanyapti. Keyin do'stlar, marhamat. Shu jarohatlar bo'yicha majbur o'zgarishlar bo'yicha ham adashmasam, Okenga qarshi o'yinda Albert Davronov jarohat oldi. Hozir endi jamoada holat bo'yicha mensupning 45 yo'qotish bor deb, shu qiyin vaqtdagi natija, mana shunaqa o'yin ko'rsatgan o'yinda jamoada qanchalik o'rin to'lyapti? Hozircha masalan, shu natijalardan qoniqmasmi? Shu sharoitdan kelib chiqib, masalan, 2-3 ta futbolchi yo'q. Akmal Mazgoy ham albatta 3-chi yoki 4-chi o'yin markaziy himoyada o'ynayapti. Biz bunga majbur bo'lyapmiz. Albatta, yetakchilarimizni har qanday o'yinchini xohlagan pozitsiyada bo'lmagani jamoamizga bu ta'sir qiladi. O'zlaring ko'ryapsizlar, ko'rdinglar, o'sha agentka bilan o'yinda Alibek bilan g'olib o'ynaganda markazda umuman hech muammo ko'rmagan edik. Alibek chiqib ketgandan keyin muammoni o'zlaring ham guvohi bo'ldinglar. O'shuning uchun bizga bu o'yinchilar juda ham muhim. O'ylaymanki, keyingi o'yinlarga chiqib bizga yordam bera oladi deb umid qilamiz. Chunki har bir o'yinchini o'z pozitsiyasida o'ynashda navigi bo'ladi. Akmalda endi bu narsa baribir markaziy yarim himoyachi, lekin biz yuklatilgan vazifamizni bajarib beryapti-yu, lekin unda markaziy himoyachi bo'lib o'ynash o'sha navigi ozgina kamroq. Bunga majbur bo'lganimiz uchun Akmal bugungi vazifani talab qilgan
qo'ygan vazifamizni bajarib berdi. Hamkasblar, savollar bo'lsa, o'xirasiz. Pожалуйста, bemalol. Nasaf jamoasi joriy mavsum avvalida 4-5 ta hujumchi mustaqil qo'shib oldi. Ikkita legioner, shu bor mavsumdagi tanbaziya Viktor Vasilova va Bobur Xolitov. Bugun shu o'zingiz aytganingizdek, statistika ham qarasak, Nasaf ko'proq himoyalanga qaramasdan, lekin raqib darvozasiga stvor deyiladi. Stvorga ko'proq zarba bergan va bir nechta vaziyatlari ham bo'ldi. Lekin shu o'tgan o'yinda ham so'ralgandek, realizatsiya oqlamoqda. Hozirgi endi tushunamiz, bu qiyin, bitta jamoani yengilangida, shayxsiz hujumchilar bilan bitta ustunlik uchrash kerak. Hozirgi realizatsiya bo'yicha hujumchilardan qanchalik ko'rinib turibdi? Masalan, o'tgan yil ham hujumda biraz bir ikkita o'yinchilardan ko'rinib turmagan, o'z ochiqchasiga ham aytdingiz. Ko'nglim to'lmaganlari zaxirada o'tiribdi. Kimni boshlang'ich tarkibga qo'yadigan bo'lsak, Zoranni menimcha bularga nisbatan foydasi ko'proq tegyapti. To'g'ri javob berdim. Hamkasblar, savollar bo'lmasa, rahmat.